Tarix bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, ijodiy ishlab chiqarish, axborot tahliliy faoliyat. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi va Tarmoq ilmiy tadqiqot institutlarida, umumiy o'rta, o'rta maxsus, professional ta'lim muassasalarida, ijtimoiy faoliyatlar doirasida, barcha ishlab chiqarish obyektlarida, tizimni rivojlantirishga yo'naltirilgan idora va tashkilotlarda, tarix sohasiga doir nazariy muammolar, O'zbekiston va jahon xalqlari madaniyati tarixi, tarixiy obidalar, tarixiy manbalar, siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy jarayonlar, jamiyatning turli sohalari va ularni rivojlanish tarixi, millatlar aro etnik munosabatlar, moddiy va ma'naviy madaniyat, umumiy o'rta va o'rta maxsus kasb-hunar ta'lim tizimida ta'lim tarbiya jarayoni va hokazo. Tarix ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavriat bitiruvchilari fan sohasidagi bakalavriat ta'lim yo'nalishini tamomlagandan so'ng umumiy o'rta, o'rta maxsus, professional ta'lim muassasalarida, maktabdan tashqari ta'lim muassasalarida tarbiya, tarix fanidan zamonaviy pedagogik va axborot texnologiyalaridan foydalangan holda dars berish, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi va Tarmoq ilmiy tadqiqot institutlarida kompleks masalalarni yechish huquqiga ega bo'ladi.